Qizlarjonlar, esinglardan mana shu Valentino туфелька mizni обзор qilib berganimda, sumka bilan moslavasanglar judayam chiroyli turadi degandim. Sumkamiz tugab qolgandi, mana va nihoyat Valentino sumkamizdan повтор keldi. Katta varianti sizlar kattasi, kichkina varianti sizlar kichkinasidan kelgan. Men hozir toshlisini tanladim va toshsizini tanladim. Toshsizini xohlagan joyiga kiyib borsanglar bo'ladi. Ammo bunisini bo'lsa sarpa uchun oladigan bo'lsanglar, shunaqangi obrazinglarni ochib beradi, qizlar. Shunaqangi chiroyli turadi. Ko'rgan odam ham voy voy deb yuboradida, ishoninglar, mana. Вообще bir-biriga tushyapti-yu, qizlar, nima bu? Shunaqangi chiroyli, narxlari ham bomba qilib chiqazilgan, qizlar. Buni muzammatli tuflini ham, sumkani ham расцветка lari bir qancha, bemalol tanlab olsanglar bo'ladi. Размер larimiz ham bor, qizlarjonlar. Коробка документ li har ikkala variantimiz ham.